Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa, sizlar bilan bugun biz Hazorasp bozorindamiz. Hazorasp bozori oldinda, shu yerda Urganch стоянка ning oldinda shunday kandillar do'koni bor ekan. O'sha yerga kirib keldik. Bu yerda hozir narx navolari bilan tanishtirib o'tib ketamiz. Bu yerda bir ukamiz o'zi обзор etib beradilar, baholarni aytadilar. Xudo xohlasa, videolarimiz yoqsa, bizlarni qo'llab-quvvatlab, layk bosib turaverasizlar. Kim shunday yaxshi niyat etib, uy qurib, uylarini shunday kandillar olsa qilib yurgan bo'lsa, Xudo xohlasa, opa ukalarga jo'natib qo'yamiz videoni. Bizlar boshladik, Xudo xohlasa. Assalomu alaykum. Salom. Yarar. Kandillarni endi bir, Xudo xohlasa, o'zingiz baholarni bir aytib o'tib ketsangiz. Bo'ladi. O'sha qoralardan boshlasak yana shundan. Buni qara 330 bu. 330. Buni ham qaytib beramiz. Buni ham uzun ham kalta etib bossa bo'ladi, uchisini bir xil etib. Yana buni o'zi размер ini o'zgartirsa bo'ladi, har har xil etib qaysisini yana. ham размер ini o'zgartirib bossa bo'ladi. Yana bular shuni boshqacha цвет lari o'xshaydi, sariq. Ha, sori цвет i. Ha, bular puli 1000? Ha, bir emas. Bir, Rangida yana bu farqi oq, oq, yana rangida farqi bor ekan. Ha. Yana bularningiz, yana bu kichkinaroq variantlaringiz. Yana bu qora. 450 ular. Ha, Bular bular qaytib 450. beramiz. Aytilgandan qaytiladi. Yana bularingiz ne yana? Ular 300 dan. 300 ming so'mdan ekan. Uch shoxli. Chiroyli, uch shoxli. Bunda yana bir 250 deb qo'ysiz ekan. Ular 250 dan. Mana shular, mana bu yana qaraydi. Har xil размер da Yana bu qo'yadi. цвет lar ham zo'r ekan, цвет lar ham boshqacha. High tech usulda 550 ular. Zamonaviy nada bular yana. Ha. Yana bunda yana Bu 990 ming so'm. 990 ming so'm, почти High 1 tech million so'm usulda. ekan. Ajoyib. Bunga gap bo'lishi mumkin emas. Bu yerda assortimentlari ko'p ekan. Hozir bir qator, Xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha обзор etib boramiz endi uni. Boramiz Shu endi. puli beramiz. Puli bir rang. Ha, buni boshqacha Sal цвет, varianti. ha, rangi. Boshqacha varianti. Ida bulangizdan yana. Ular 880 ming. 880 ming so'm. Yana bu 400 degan ekan, ha. Ha, 400. Ha, bularni цвет lar o'chiq holat endi bular, ha? Ha, qo'shilmagan bular. qo'shilmagan. Ha, anavi yana bu yana qo'shilib turibdi yana. Buni farik ham bor. Ha, bu aylanib ham turadi. Ha, aylanadi bu. Ha, bo'ldi. Ha, unda ko'rsatilgan ekan yana 6 скорость da. Shamol ham berib turar ekan bu hali. Ha. Ha, emin deganlar ekan. Yana shamol o'zi kelib boshladi o'zi. Endi bir ovoz ham bermaydi ekanda, shamolda yana ajoyib. 6 скорость ida qo'yasizdan ishlatib, yanida yotaverasiz buni. O, mana. Nima qiladi? Osmoni, Xudo xohlasa, tiyinda dam olaveradigan ekan yana. Buni qo'shib aytadiganlari chiqib bir vaqtlarida endi yana yoz oyida tiyinda yotaverasan buni. Ajoyib. Ha, ular ekan. Yana bu variantlaringiz, yana bu variantlaringiz. Bilaman. Shular 650 dan bular. 650 ming so'm. Ham Ajoyib. high-tech usulda. Gap bo'lishi mumkin emas. Balki shamol kelib turibdi yana. Yana bu ambulans yana. Har xil assortimentlar bor bu yerda. Mana 400 o'xshaydi. 650 dan bu ham high-tech usulda. 650. Ham qaytib beramiz. 650. Yana bu ham shu uslubda yana. 450 dan bu high-tech usulda. Bu 450. Ha. Bu 450. Bular devorlarda turadigan variantlar edi-da bular. U ko'chalari, giraverish joylari qo'yiladigan. Bu ham 450 high-tech usulda. Endi bu sal ichkarilarning kattaroq variantlari bu yerda boshlanadi endi. Ichkari joylar uchun. 950 bular. Bular Bundan ham qaytib beramiz buni. 950 dan bular. Ha. Размер i 75. Размер da bo'ladi. Mehmonxona joylari yaxshi kelishadi. Yana ko'rinishini qaranglar, buni ko'rinishini. Bu bir million to'rt yuz sakson aylanasi. Ha, diametr aylanasi 80. 80. Ibingizdan u. Yana Bu 75lik. 2,5 million. Bu 2,5 million. Hurmatli obunachilar, bu yerda aytilgan bahodan qaytib ham Qaytib beramiz beriladi. Hammasi. Bu свет yonib turgan varianti yana. 3 million 100. 3 million 100 ming Ha, so'm. uning dapasi ham yana rang o'zgaradi. Ha. Hozir sariq цвет da turibdi. Ha, buni dapasi ham 2-3 xil rang o'zgarsa kerak, 3 xil rangi bor. Ha. Har qo'shib ajratganda, to'g'rimi? Ha. Yana bu qo'shib ajratib beradi. Har qo'shib ajratganda yana hozir ana endi oqqa o'zgardi yana. Endi u sal oq bilan sariq sal aralashgan. Aralashgan variant chiqdi, ajoyib ana. Ha, bunda sal boshqacharoq variantlar endi. 4 burchak. 4 burchak. Hozir shular ko'p 55 trendda bo'lib turgan bu. Ha. Qoralaridan o'rnatib yuradilar. Ha. 4 burchak varianti mana yana pastdan ko'rinishi. Bular hozircha so'm? Bular 4 550 bor. Mana qaytib beramiz. 550 mingdan bularning bahosi. Ha, bunda endi shuni kichkina budjetliroq variant bo'lishi kerak ekan, kichikroq ekan. Ha. 190 dan bo'ladi. 190 ming so'm yana. Bu sal budjetli varianti. Mana bunda. Bular tozagan 1 million 400 ming so'm bor. 55 razmer. 1 million 400 ming so'm. 55lik razmerda aytib ekan bu. Yangi 4 burchaging Ha, sarisi. Ha, bu sari цвет i shuni. Ha. Bular ham bo'yina. Mehmonxona bo'ladi. Bularningiz neydi? Bu Shular. Novat bu 850 ming so'm. 850 ming so'm. Pastdan ko'rinishi. Yine buningizda bu ham shu Novat variantdan boshqa. Ha, bu 550 ming so'm. Ha. Lampochkalar qo'yilmagan bu yerda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 9 lampochka bo'ladi. 9 dona lampochka narsa joyi bor ekan. Ha. Qani shunday bir aylanib bandan so'ng qaytamiz ekan. Bu yerda 1 million 300 o'zi yozib olinibdi ekan. 75 razmer. Ana. Ana bu oshchotga. 900 ming so'm bor. Pastdan ko'rinish. Katta joylari bo'ladi. U dapadagina. 850 bo'ladi. Bu 850. Ay, bunday variantlar ham bor ekan. O 650 dan. 650. Bu qimmat ham emas, arzon ham emas, ajoyib ekan. Ha, undan ham qaytib Profillar beriladi. yaltirab turadi. Bundan 6 tona lampochkasi bor o'xshaydi. Ina bu 4 burchaklaringizdan yana shuni aynan. Ular 1 million 300 ming bu. Bu Ay, bir yozib oldim. doira aylanadi. Aylanmasi bor-da. 2 qatorida lampochka turar ekan. 3 qatorda turadi ekan. Ha, 3 qatorida. Bu hozir lampochkalar qo'yilmagan, lampochkalar qo'ygandan keyin вообще yana yaltirab turadi-da bu. Ha. Yana bu yangining kattaroq varianti o'xshaydi bu. Ha, buning eng katta razmeri 75lik bu. Ha, 75lik. Ha, cho'tki ko'rinadigan Bu profillar 950 zo'r bu. ko'rinadi. Bu yerda sariq цвет ham bor. Bunda shu sariq цвет i 950 derlar bu. Ha. Bu yerda skidkaga tushgan listromiz ham bor. 1 million 300 dan 1 million 250 ming so'mga tushgan. Ha, bunda yana 80. 1 million 300 bo'lgan ekan, hozir yana 1 million 250 ga tushiribdilar mana. Yana bu yerda aytilgan bahodan ham yana qaytariladi. Ha. Yana ham bir narsamiz bor, 5 milliondan o'tsa, listraning pullari borib mut asib beradilar. Ha, Ustanovkasi mut ha. bo'ladi. Значит, 5 milliondan ko'proq xarid etayotgan Ha, odamlar klientlari Ha. ustanovka boshqa ishlari ustanovkasi mut bo'ladi. Mut asib beriladi, dostavka bilan, ha? Dostavkasi, ha. Ha. 900 ming so'm bu. 8 shog'al. 900 ming. Bu shuni boshqacha narsa. 1 million Ha, yo'q. 700 000 so'm. Ha, bu boshqacha. 1 700 000 so'm. Ham скидка ga tushgan. 850 dan 700 000 so'mga tushgan lyustramiz bu. Ha, bu 850 dan 700 000 ga tushgan ekan. Ha. Bunda 850 o'chirilib 700 yozilgan. Buningizda ham bor. Bu 3 million 100 bu. 3 million 100. Eng kattasi ham shu o'xshaydi. Ha. Ko'rinishini qarangmi? Счётка. Zinadan tushirish joylari хорошо turadi. Qaysilar qolib ketdi endi bizada? Shuni ayting hali. Bo'lmay. Ne ish? Bu 1 200 000 so'm. 1 200 000 75 размер. Bu shuni sori цвет ekan. Ha. Shuni sori цвет i. Siz bir qator Tomchilarimiz bor yana yerda. 450 dan bular. Uni Bular aytib beramiz. 450 dan eng tomchi. Ha. Yerda uning kattaroqsi bor. Ha, bular 650 dan. Bular 650 eng kattaroq. Ha, buni ham varianti. aytib beramiz. Bunda shuni sori цвет i. Ha. 60 размер bo'ladi ular. Ha. Shunday gaplar obunachilar. Bu yerda bular qolib ketdi bu tumaloqlar yana. Shular aytib bergin. Ha, bilaman, 450 dan bu. Ha, bular 450. 40lik размер bu. Ha, Bluetooth'i bor, qo'shiq aytadi. Ha, uch xil rangda yana o'chadi. Ha, bunga Bluetooth qo'shib, ashula aytib qo'ysam bo'laveradi. Ha, bemalol. Mana shunday gaplar obunachilar, xudo xolasa layklarni bosamiz, tanishib ko'rishlarga yuboramiz. Bu yerning adresi yana bir aytib o'tadigan bo'lsam, yana bu yerda yana Xiva Urganch Hazarisi shu yerda стоянка si yana yaqinlashtirib ko'rsatib o'tib ketaman. Bu yerda hamma biladi, shu Hazarisiga kelib ketadi Alloh. Shuni to'g'risida qandillar yozib turibdi o'zi katta etib. Shu yerga kelaverasizlar, xudo xolasa kimga kerak bo'lsa. Biz esa shu bilan videolarni yakunlaymiz. Rahmat, og'a. Rahmat. Sog' salomat bo'ling. Kelib turing.